shu двоечка mizda kecha обзор da qo'ygandim. Обзор o'zida yo'q, o'zi qolmadi. Mana ikki seriyadan сразу kecha повтор qildi. Mana ertalab tursam, bang'illatib do'konga olib kelib tashlashibdi. Mana ikki seriyadan. Ko'ryapsizlarmi? Shunaqa zo'r materiali. Bu tanlash. Nechi размер lari bularni? 36dan. 36 dan 50 gacha. Keyin, qizlar, Polimpoyadan yangi модель kalar kelgan, yangi расцветка da. Bularni ko'ryapsizlarmi? Mana aluchimizni men bularni kiyib reklama qilib bo'lganman, bular tugagan. Mana yana olib kelib qo'ydim. Alucham ikki seriyadan keldi. Ikki seriyadanmi bular hozir? Ha, kecha rosa размер ini so'rab kelishdi. Ko'tarchi, ko'tarchi, ikki seriyami hozir dedi? Seriya. Да ты чё? Voy, bu nima, bu nima bu, qizlar, ko'ringlar. Kelaveringlar, hammaga yetadi. Keyin, qizlar, men buni yangilik qildim. Juda ham go'zal yangilik bor sizlarda. Bomba yangilik bor, xudo xolasa. Bu ko'ylagimizda mana bundan ham ikki seriyadan kelibdi, qizlar.